Bugün prezident davlat mulklarini xususiylashtirish borasida olib borilayotgan ishlardan ham norozi. 20-yanvar kuni bu borada video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi va u keskin tanqidiy ruhda o'tdi. Uning davomida Sirdaryo va Xorazm viloyatlari hokimlariga xususiylashtirish ishlarini sust tashkil etgani uchun hayfsan berildi. Qolaversa, Davlat aktivlari agentligining Sirdaryo, Xorazm va Buxoro viloyatlari boshqarma boshliqlari transformatsiya va xususiylashtirish ishlarini o'z holiga tashlab qo'ygani uchun O'z Agroservis jamiyati raisi egallab turgan lavozimidan ozod etildi. Yig'ilishda mas'ullar oldiga qanday vazifalar qo'yilgani xususida muxbirimiz Elyor Go'rog'liyev so'z yuritadi. Yangiyo'l tumanidagi Registon mahallasida joylashgan mana bu maktabgacha ta'lim tashkiloti 5 yildan buyon faoliyat yuritmaydi. Asosiy binoning filiali sifatida ko'riladigan mazkur binoga tutash oshxona, omborxona esa Nuray deb qolgan. Holbuki elektr energiyasi, toza ichimlik suvi hamda tabiiy gaz bilan ta'minlangan. Binodan boshqa maqsadlar, masalan, ishlab chiqarish va yoki servis xizmatini ko'rsatish maqsadida foydalansa ham bo'ladi. Ammo mazkur mulkni tasarruf etuvchi uni ochiq auksionga chiqarishga ham yo'l bermaydi. Foydalanish bo'yicha jo'yali bir taklif ham. Baland saqlovchiga bir necha marotaba samarali foydalanish bo'yicha murojaatlar yo'llanilgan, lekin afsuski aniq asoslangan samarali foydalanish taklifi berilmagan. Bunday binolarimiz nafaqat Yangiyo'l tumani, viloyatimizda boshqa tuman shaharlarda ham mavjud. Maktabgacha ta'lim sohasida, xalq ta'lim sohasida, sog'liqni saqlash tizimidagi sohasida mana shunday obyektlarimiz mavjud. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi huzuridagi bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanishni tashkil etish markazi Toshkent viloyati hududiy boshqarmasi vakili Ravshan Qodirovning ta'kidlashicha, mazkur bolalar bog'chasi viloyatdagi ko'p sonli samarasiz turgan yoki ishlayotgan davlat mulklarining bittasi xolos. Ko'rib turibsizki, bino eskirish holatlariga olib kelinadi, qarabsiz ahvollarga olib kelinadi. Bu, men o'ylaymanki, budjetga ham zarar olib keladi. Undan agar tadbirkorlarni jalb qiladigan bo'lsak, xususiylashtiradigan bo'lsak, u joyni obodonlashtira birinchi navbatda, u joyga tashkil qilingan, ya'ni korxona bo'ladimi, maktab ish ta'lim muassasasi bo'ladimi, o'sha yerdagi hududga juda ham budjetiga ham boshqa taraflarga ham foyda olib keladi. Joriy yilda davlat aktivlarini xususiylashtirishdan tushishi prognoz qilinayotgan mablag'lar hajmi juda oz, chunki tarmoqlar va hududlarda 2000 ta samarasiz faoliyat yuritayotgan davlat mulki obyektlari bor. Shuningdek, viloyat hokimliklari balansida bo'lgan va hanuzgacha sotilmayotgan 170 ta obyektlar mavjud. Bu haqida davlat rahbari raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida ham ma'lum qilindi. Yig'ilishda bu borada sustkashlikka yo'l qo'ygan rahbarlarga intizomiy choralar ko'rilishi belgilandi. Ayrimlari egallab turgan lavozimidan ozod etildi. Joriy yilda sohadagi ishlarni faollashtirib, natijadorlikni 2 barobar oshirish zarurligi ta'kidlandi. Masalan, hududiy obyektlar va noqishloq yerlarni xususiylashtirish orqali yil yakunigacha jami 8 trillion so'mdan ziyod tushumni ta'minlash mumkin. Shu bilan birga xatlovni davom ettirish zarurligi ko'rsatib o'tildi. Nosohaviy, samarasiz va bo'sh turgan aktivlarni aniqlash hamda ochiq savdolarga chiqarishga viloyat hokimlari va tarmoq rahbarlari shaxsan mas'ul etib belgilandi. Biz hali haqiqiy ahvolni bilmaymiz. Davlatning juda katta mulki egasi bo'yapti. Nimaga viloyat hokimi o'zini qiynamaydi? Nimaga tarmoq rahbari o'ziga kerak emas mulklarni taklif bermaydi? Zamon o'zgaryapti-ku. Jumladan neft-gaz tarmog'i 210 ta, energetikada 28 ta, temir yo'lda, kommunal sohada 26 ta, davlat tijorat banklarida 114 ta, aloqa korxonalarida 152 ta. Mazkur mana shu tarmoq rahbarlarini qattiq ogohlantiraman. Shuningdek, yig'ilishda bugungacha savdoga qo'yilgan 33 mingta yer uchastkasini mulk huquqi asosida sotish, shuningdek 1 iyulga qadar 25 mingta maydonni auksionga chiqarish vazifasi qo'yildi. Yo'l, transport, neft-gaz, energetika, avtomobil sozlik tarmoqlariga qarashli 226 ta korxonani alohida yondashuv asosida savdoga chiqarish kerakligi aytildi. Shuningdek, transformatsiya va xususiylashtirish ishlari o'z holiga tashlab qo'ygan uchun O'z Agroservis jamiyati raisi hayit ishdan olinsin. Qattiq intizom bo'lish kerak. Zamon bizdan boshqa narsani talab qilyapti. Odamlar bizdan katta yangi O'zbekistonni kutayapti. 5 yil oldin nima uchun hech kim xususiylashtirmasdi? Xususiylashtirayotgan odamni o'zi yo'q. Chetdagilar kelib olardi. Hozir odamlarimiz, tadbirkorlarimiz bor-ku. Nimaga viloyat hokimi o'tirib olib hamma tadbirkorlarga mana uni olgin, mana shunday qiyin, 2 ta 3 nomzodlari topib, o'sha nomzodlar qatnashib, tenderda yutib olib, shuni ham bir haqiqiy adolatli, shaffof qilib ish qilsa bo'ladi-ku. Viloyatni rahbarlari bu mani mulkim deb yuribdi. Mana maktab to'g'risida ham aytayapman. Biz 1 trillionga yaqin pulimizni ham maktabga bermoqchimiz. Ertaga tenderdagi 1 milliard iqtisod qilganimizni ham maktabga beraman. Nima uchun? Ta'lim yo'q, maktab yo'q.
Endi sifat kerak menga. Bundan buyon nosaxaviy, samarasiz va bo'sh turgan aktivlarni aniqlashga va ularning ochiq savdolarga chiqarishga viloyat hokimlari va tarmoq rahbarlari o'zlari mas'ul bo'ladi. Shunga qarab ular ishiga baho beraman. Bo'sh turgan binolardan foydalanishning yana bir usuli ijara. Yig'ilishda bu boradagi imkoniyatlar ham ko'rsatib o'tildi. Hududlar va tarmoqlar tasarrufidagi davlat mulklari ijarasi hisobiga joriy yilda 500 milliard so'm tushumni ta'minlash mumkinligi aytildi. Bundan buyon 3 oydan ortiq bo'sh turgan obyekt ijaraga berilishi yoki sotuvga chiqarilishi shartligi belgilandi. Davlat aktivlari agentligiga davlat ulushi bor korxonalarning ijara shartnomalarini ochiq-oshkora ro'yxatga olish va onlayn nazorat qilish tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriq berildi. Elyor Go'roqliyev, Doniyor Murodov, Yangi zamon uchun maxsus